sallallahu aleyhi ve sellem'nin bu nikah vallahi yani nikahlanışlık peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnet amellerinden biri hesaplanadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir ruhu hadisleri var. En-nikahu sünnetan femen râbi an sünneti feleyse minni dediler peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani nikah benim sünnetimdir. Kim sünnetimden yüz ögürse bizden emas dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisinin tegide katta bir mana var. Bu hadisinin tegide çukur bir mana var ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünü bekirge aytmadılar. Yani nikahlaninglar degen manada aytdılar ki her bir bandanın gerdanida bor vazifesi yani nikahlanishlik bilen bolar ekan. Hayotimiz ba'zi bir holatlarda ba'zi bir jabhalarda aytib qolishligimiz mumkin. Men tarki dunyo qilaman, uylanmayman, hayotimni shunday qilib o'tkazib yuboraman deb ba'zi bir holatlarda behudalik bilan o'tkazib qo'yadigan insonlar ham oramizda yo'q emas. Demak, nikohni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnat amallarimi, demak nikohlanib umrimizni, demak bizlar ham mu'min musulmonlarni ko'paytirishlikka harakat qilishligimiz kerak bo'lar ekan. Ya'ni inson bir banda umrini ibodat bilan o'tkazib, to'at bilan o'tkazib bir joyda o'tirishligidan ko'ra demak uylanib, u farzand dunyoga keltirib, farzandiga chiroyli odob axloq berib, ta'lim tarbiya berib, o'zidan zurriyot qoldirishligi yaxshiroq hisoblanar ekan. Nima uchun? Chunki bir o'ylaylik, bir tasavvur qilaylik. Demak biz uylanyapmiz, bir mu'minani, bir musulmonning farzandini olyapmiz. Demak undan dunyoga keltirayotgan farzandlarimiz, demak ular kim? Agar qiz bola bo'lsa muslima. O'g'il bola bo'lsa mu'min hisoblanadi. Ya'ni iymonli inson bo'ladi. Demak jamiyatga qanday foydamiz tegyapti? Bir musulmonni va bir muslimani ko'paytirishlikda o'z hissamizni, manfaatimizni qo'shayotgan bo'lamiz. Bu narsadan bizlar xursand bo'lishligimiz, shodlanishligimiz va farzand dunyoga keltirishligida o'z hissalarimizni qo'shmoqligimiz, o'zimizdan yaxshi nasl qoldirib, inshaalloh dinga xizmat qiladigan farzandlar qoldirmoqligimiz barchalarimizning gardanimizdagi inshaalloh vazifalarimizdan hisoblanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning davrlarida bir sahoba keldi. Yo Rasululloh, men uylandim dedilar. Rasulullah xursand bo'ldilar, shodlandilar va aytdilarki, bir qo'chqonni so'yib bo'lsa ham eli xalqqa bildirgi berib qo'ygan dedilar. Demak, eli xalqqa bir bildirgi berishlik ham bu Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning biz mu'min musulmonlarga aytgan va buyurgan vazifalardan biri hisoblanar ekan. Shuning uchun alhamdulillah Xudoga shukr, mana shunday to'kin sochinlik davrida, zamonda inshaalloh makonda yashayapmizki, demak buning shukrini ado qilishligimiz va inshaalloh bizlar uylanib bir soliha qizni olib, demak o'zimizdan yaxshi-yaxshi zurriyotlarni qoldirishlik har bir mu'min musulmonning va muslimaning vazifalaridan hisoblanadi. Alloh taolo mana shunday to'ylarimizda doimo bardavomli insonlar qatorida qilsin. Alloh taolo dasturxonimizni mana shunday to'kin sochinlikda qilsin. Inshaalloh ikki dunyo saodatiga musharraf aylab, doimo o'zi rozi bo'ladigan hayotni kechirib, huzuriga ham salomat iymon yorug' bilan yuz bilan bormoqligimizni va bizlardan dunyoga kelayotgan farzandlarimizni ham jamiyatga manfaatli, el xalqqa manfaatli avvalambor Allohning roziligini topadigan bandalar qatorida qilsin.